Qarshi mashina bozoridan egadan arzonroq narxda Nexia 2 so'raganlar uchun mana dehqon qatoridan ko'rsatamiz. Bittagan laykni bosib, Nexia olmoqchi bo'lgan tanishlarga tashlab qo'yamiz. Sizda ham xuddi shunaqa arzon mashina bo'ladigan bo'lsa, Telegram kanalimiz orqali e'lon joylashtirib, chiroyli narxlarda sotishlaringiz mumkin. Biz ko'rsataveramiz. 14-yil Nexia 2, пробег nechta bo'ldi, akalar? 200 dan oshdi. 2014 бирка, 1.6 gidravlik, без konditsioner, hech qanaqa, простой, super salon. Gidravlika, ruli gidravlika, salon namaz. Ручкasi просто. Bo'ldi. Marhamat. Gidravlika bor, qolgan joyi просто. Metan bor. Aybi yo'qmi motorda? Moy yo'qmi bunaqa? Aybi yo'q. Motori yaxshi. Ha, ichlari простой ga, faqatgina rul gidravlika. Чехол полик bo'lgan. Marhamat. So'raymiz hozir. Mana bu yoqlarni ochib qo'yibdi, endi tekshirtirib olasizlar bemalol. Taglari. Краска si, akalar? Ha, bumi? Sepilgan, alishgan? Yo'q, sepilgan. O'ziga sepilgan detal o'zida. Nechi pul, kelishtirib ayting? 58 kelishib berib. 58 kami bor. Kami bor. 50 dan past bitadimi? Naqd Yo, 50 dan tepa. o'ziga ekanda mo'ljal. Qayerdagi mashina? Qarshini o'zi. Qarshini o'zida mashinasi. Nomeringiz? 94lik. 94lik. 412. 412. 44 00. 44 00. Telefon qilamiz, savdo qilamiz, xudo xohlasa kelishtirib beriladi. Buni ham.